Sevinch, buni hammas tuhmat. Sizga qancha isbot kerak bo'lsa, mana men topib beraman. Men bu odamga turmushga chiqmayman. Ali aka, ayting, men nima qilay? Timur, sen meni nosir uchun yetmas. Sen meni yaqin do'stim bo'lib turib, meni qizim bilan yuryapsanmi? Timur bilan do'stligimizni bilarmiding? Agar rostanam shunaqa bo'lsa, ikkalangni ham o'ldiraman. Bu to'y albatta bo'ladi. Men seni tormatadajon. Men seni tanimayman. Qayf sendagi erkakka. Sevinch, o'zidan o'zi bunaqa qilmasa kerak.